Qashqadaryo Ko'chkakda joylashgan, 20 yildan beri o'zlarini faoliyatini yuritib keladigan, jigarni juda ham zo'r qilib qovurib bergan. Bu joyni sizlar aniq bilmaysizlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Men sizlarga o'zim lokatsiyalari bilan ko'rsatib o'taman. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tar. Hurmatli do'stlar, ko'rishinglar mumkin, jigarlarimiz keldi. Mana bunaqa chiroyli qilib patirlar bilan zo'r qilib berishdi. Kilosi, 1 kilosi 100 ming so'm narxi. Endi buni biz ta'mini ko'ramiz jamoamiz bilan birgalikda. Lokatsiyasini Telegram kanalga tashlab qo'yamiz. Bizga yoqimli ishtaha. Do'stlar, joylarni ham ko'rishinglar mumkin, juda ham zo'r. Daraxtlar orasida, mana bunaqa soya salqin joylarda joy qilib qo'yishibdi. Kelib, maza qilib, jigarlarni yeb ketsanglar bo'ladi. Joy to'g'ri unaqa premium, unaqa konditsionerlarni tagida emas, lekin juda ham zo'r joy. Kelsanglar, maza qilib jigar yeb ketaverasizlar. Xo'p do'stlar, manzilni aytib o'taman. Manzil Komanda temir yo'lidan shundoq Ko'chkaga qarab kelaverishdi. Ko'chkada arkasi yetmasdan shundoq chap qo'lda keladi. Jigarlar bilan kelib, maza qilib jigarxo'rlik qiladigan zo'r joy.